Xotira va qadrlash tushunchalari zamirida insonga uning hayoti, shani va qadr-qimmatiga cheksiz ehtirom tuyg'usi mujassam. Xotira va qadrlash kunlari arafasida bugungi tinch osoyishta hayot, to'kinlik va farovonlikka qanday og'ir sinov va mashaqqatlar evaziga erishilgani xayolimizdan o'tadi. Shu yo'lda qurbon bo'lgan millionlab yurtdoshlarimiz xotirasiga ta'zim qilamiz. Bizga nasib etgan mustaqillik, tinchlik va osoyishtalikning ahamiyatini yanada terangroq anglaymiz. 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi rahbariyati hamda bir guruh tergovchilar tomonidan tergov sohasida uzoq yillar ishlab, hozirda keksalik yashini surayotgan faxriylar holidan xabar olindi. Xususan Andijon shahrida istiqomat qiluvchi iste'fodagi polkovnik Rahimjon Karimovning yashash xonadoniga tashrif buyurilib, uning holidan xabar olindi. Faxriy xodimga vazirlik va boshqarma rahbariyatining samimiy tilaklari yetkazildi. Bundan tashqari vatanimiz oldidagi burchini ado etish chog'ida halok bo'lgan podpolkovnik Muzaffar Rustamov hamda katta leytenant Mashalbek Hoshimovlarning oila a'zolari holidan xabar olinib, ularning ko'rsatgan jasoratlari xalqimiz yodidan hech qachon unutilmasligi to'g'risida samimiy suhbatlar olib borildi. Marhum xodimlarning yaqinlari esa ko'rsatilgan ehtirom va g'amxo'rlik uchun viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyatiga cheksiz minnatdorchilik bildirdilar. Joylarda bunday saxovat va ehtirom tadbirlari davom etmoqda. Shu fursatdan foydalanib 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan barcha faxriylarimizni, aziz yurtdoshlarimizni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi nomidan samimiy muborakbod etamiz.